Yulduz Usmonovani eng ashaddiy muxlislar bo'lsa bitta like va bu videoni maksimal darajada tarqatamiz. Chunki men hozir hech qaysi organizator bajarmagan ishni bajaraman. Ya'ni primadonnaning nafaqat Toshkent shahridagi, balki barcha viloyatlardagi bir rolik narxlarini aytib o'taman. Demak, bu videoni to'y qilayotgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Boshinglar to'ydan chiqmasin, to'y bo'lsin, ilohim. Topganinglar to'yga buyursin. Ilohim. Yulduz Usmonova Toshkent shahridagi to'ylarga o'z jamoasi bilan 2000 ga bir rolik xizmat qilib beradi. Sirdaryo viloyatiga esa 30 daqiqadan 2 marotaba tushib berishi 11 000 qilib belgilangan. Namangan, Farg'ona, Andijon viloyatlariga, qolaversa Samarqand viloyatiga ham 12 000 ga to'y tantanangizda xizmat qilib beradi. Jizzaxga belgilangan narx-navo ham xuddi shunday. Qalay, zo'rmi? Sizga gap yo'q. Navoiy viloyatidagi to'ylarda 13 000 ga xizmat qilib beriladi. Qashqadaryo, Surxondaryo hamda Buxoro viloyatlari uchun 14 000 narx-navo belgilangan. Bitta qo'shimcha qilaman. O'zbek xalqi Yulduz Usmonovani bir ro'ga olib keladigan darajada boy bo'lsin. Yana ham yaxshi bo'lyapti, yana ham yaxshi bo'ladi. Hozir oldin dehqonlikka bormasdik, borib turibmiz hozir. Yashang, xuddi shu narsani aytmoqchi edim sizga. Dehqonlikka hech bormas edik. Va nihoyat Xorazm va Qoraqalpog'iston o'z jamoasi bilan 15 000 ga borib xizmat qilib beradi. Umringiz